Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2022-yili 9-oyning 9-kuni men Amerikaniki Los Angeles shahrida turadigan Erkin Sidiq 2 haftada bir qatim qiladigan programga chiqishim. Bu hafta dediki eng cho'ng xabar BDT kishilik huquq komitetindeki dokladning e'lon qilinishi bo'ldi. Amaliyotda bu men uchun bu bak cho'ng xabar. Buning yana bir xabar berha cho'ngti buningdan. Ama tertip jihatdan mashina oldida deyish to'g'ri keldi. Bu xabarniki bu dokladning ishlarini hamma oldinglar. Bu dokladda BDT Xitoyniki Uyg'urlarga qarata yurgizgan jinoiy ishlarini irqiy qirg'inchilik deb atamaydi. Belki o insaniyet üstünden yürgüzgen cinayet bulalishi mümkün deb aldı. Hatta cinayet depmi ama cinayet buluşu mümkün deb aldı. Bunda bu kılışki sebep BDT bu dokladını asıl ötken yıl 9. yıllarda ilan kıldığan bulup, 12. ayda ilan kıldığan bulup, bana bu yıl 9. ay sak bir yıl ötüp gitti. Muşu jarayanda asasen Xitay közden keçirip, özgertip Xitayning tasdiqini elib aniki e'lon qildi bu dokladni. Ashta bu boshqa so'z jihatdan ancha kuchli bo'lmaydi. Shunga nurg'un kishilar norozilik bildirdi buningga Uyg'urlardan. Mana shuning ichida ehtimol sizlar ko'rdinglar. Doklad e'lon qilingan kuni Angliyaniki BBC media shirkati men bilan suhbat o'tkazgan. Men shu suhbatda o'zimniki maydonini aniq o'tirib qo'ydim. Bu dokladniki birisi kuchli emas, ikincisi BDT Uyg'ur masalasiga kelgan chog'da o'ziniki rolini joriy qildirish jihatda nihoyat ig'ir mag'lubiyat uchirdi. Hozir qadar dunyoda Uyg'ur qirg'inchiligiga o'xshash cho'ng ishlar yuz bergan chog'da BDT kam deganda orqa-orqadan qarorlarni elib shu ishlarni qilgan davlat hokimiyatini ayblaydi yoki to'xtat, mashina to'xtat bo'lmaydi deydi. Uyg'ur masalasi kelgan chog'da unda ishlar yuz bermadi. Uni aksicha mush bir dokladdan chiqishmi intayin ig'ir darajada kechikib, eng oxirida bo'lsa sharmandalarcha buni Xitoyga ko'rsatib oldi bilan shularning fikrini olib, shular qo'shilgandan keyin e'lon qildigan mush holatga tushib qoldi. Buni BDTniki kishilik huquq komissariniki boshlig'i o'ziniki bu muddat tutishdan 2 soat burun orani e'lon qilib bo'ldi, mana bir ish bo'ldi. Endi bu biroz salbiy tarafi, ijobiy tarafidan aytgan chog'da mushu dokladning e'lon qilinishi bilan Uyg'urlarniki xalqaroning diqqatini qo'zishi yana bir yangi to'lqinga, yangi pallaga ko'tarildi. Bu endi Xitoyniki Uyg'urlar qilgan ishini insoniyat ustidan yurgizgan jinoyat bo'lishi mumkin degan mushbir xulosanimi bir rasmiy holda o'tirib qo'ygan bir narsa bo'ldi endi bu. O'tganda Uyg'ur sudi bu ishni irqiy qirg'inchilik deb atagan, bu qatim bunday deb atadi, ikkisini birlashtirgan chog'da Uyg'urlarniki beshiga kelgan zulmatniki xalqaro idroq qilinishi bir yangi pallaga ko'tarildi endi. Shu bu nuqtani markazlashtirish kerak. Lekin hozir qadar Xitoyniki Uyg'urlar qaratgan yo'qotish siyosatiga qarata xalqaro hech qanday bir uni to'xtatish jihati amaliy tadbir qo'llanmaganligi uchun Xitoy planini burungi qanday planlagan bo'lsa shu bo'yicha ijro qilaverdi. Uyg'urlarga bo'lgan ziyon bo'laverdi. Hozirmi bo'lyotidi, hozirmi intayin ig'ir darajada bo'lyotidi. Bu ishdan hammamizning xabarda bor. Hammamiz azoblanayapmiz bu ish to'g'riliq. Ama shunday boshqa men bu to'liqni biroz to'xtalman. Bundan keyin qanday qilish kerak degan masala to'g'riliq. Ma bir ishni hozircha deb turay. Hozir endi men uchun bu haftadagi eng cho'ng xabar vatandagi ig'ir ahvol. Xitoy virusini bahona qilib Uyg'urlarni sulvog'ili hozir 40 kundak bo'ldi. 5-40 kundak bo'ldi. Hozir nurg'un kishilar ochlikdan o'lib ketib bordi. Açlıktan ölüp ketiyotganlar, anikin binadan sarab o'zini o'ltirayotganlar, andan kesa olib ölüp ketganlar nihoyat ko'p. Yaqinda yoki bir qism qarindoshlar menga nihoyat qimmatli videolarni avatib berdi. Shu vatanda bo'layotgan ishlar to'g'riliq. Men bu videolarni to'xtamay Twitterga chiqaryapman.
agar vatandagi hozirgi vaziyatni bilay, hozirgi ahvolni ko'ray desanglar, meniki Twitter hisobimga berib videolarni ko'rib olsanglar bo'ladi. Twitter'dagi narsalarni ko'rish uchun sizningki Twitter hisobingiz bo'lishi shart emas. Sizning undaq hisobingiz bo'lmasimi, berib ko'ra olasiz buni. Shunga men qarindoshlarni bir ko'rib chiqishlarni tashabbus qilaman, bir ko'rib chiqinglar. Menga shu videolarni avatayotgan qarindoshlarning hammasiga ko'pdan ko'p rahmat. Bugun bir xabar oldim. Tunugun Xitoy bir yig'in ichibdi vatanda. İçip hozir shu WeChatga chiqarilayotgan videolarni qattiq tozalash, andiki shuni chiqarganlarni tutish jihatda yana bir buyruq kelibdi yuqoridan. Shunga bundan keyin ashunday videolarni qo'lga tushirish biroz taslish qilish mumkin. Hozirgi shu yaqinda bu ahvol vatandakilar joniga tuyib, o'ziniki ashunday videolarni chiqarsa tutib ketilganligini bilib turibmi? Nurg'un qarindoshlar videolarga ilib taqat deb buni. Endi hozir bularning beshig'imi bir cho'ng baloafat keldigan o'xshaydi. Ashlarning hammani tutib sulash to'g'riliq buyruq kelibdi tunugun. Shu mashta ahvollar bo'yotdi. Endi meniki o'zimniki farzcha shu yaqinqi bir haftadagi vaqtning mobaynida vatandagi zulmniki kuchayib ketishi, Xitoy hokimiyatiniki Uyg'urlarni osh qo'yib va boshqa vositalar bilan o'ltirishni kuchaytirishi, shu BDTniki dokladiga qarta o'chilish bo'lishi mumkin. Mana shular his qilyapman hozir. Endi virus sababi bilan kishilarni uyga solib qo'ydigan ishlar Xitoy o'lkalarida og'ir darajada bu hozir. Nurg'un shaharlar ashlar taqoqliq turyapti. Lekin Uyg'urga kelgan chog'da bu ishlar uniki boshqa tus evyapti. U nima desanglar, hozir masalan tuvandikilar shu cho'ng shahardagi zulm qilgan Uyg'urlarga yordam qilamiz deb noyiqib evatgan nonlar sapla Xitoyga taqsim qilinayotgan ish qolganlar bo'lsa siz buzib ketayotgan ahvollar bor. Bu to'g'riliq menga aniq uchur keldi. Ondan bu sulatlik vaqtida yemekliklarni naqd pulga sotib oladigan bo'lganligi uchun uning ustiga hozir bir oydan ishib ketganligi uchun nurg'un kishilarniki pul tugab yemeklik oldiganga ashta qolmagan bo'lg'achqa hukumatdan mazraq yordam berayotgan ish bor ekan. Lekin bu yordam bergan pul faqat Xitoyga tegib Uyg'urlarga tegmayotgan ahvol bor ekan. Shunga meniki hozir bu ishlardan chiqarayotgan yakunim Xitoy virusini bahona qilib Uyg'urlarni, bo'lib ayol bolalarni imkon qadar ko'proq o'ldirib o'tish yo'lini tutyapti deb men shunday tushundim. Twitterga buni shu paytda yozdim. Uyg'urlarniki erlarining ko'pinchisi turma, lager qatorliq yerlarda hozir. Uyda qolib qolganlarida ayollar, bolalar ko'p. Ashta bo'lg'achqa hozir endi mushuni bahona qilib shularni o'ldirib o'tish yo'lini tutganda qiladi. Men mushuni mushpatda yozdim Twitterga. Bu meniki o'zimniki his qilgani. Endi oxirida bu ish qanchalik to'g'ri buni bilmayman. Uni bundan keyin bilamiz. Men shu fursatdan foydalandim. Menga mana shu yaqindagi video evatayotgan qarindoshlarga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Bir kun oldida chiqqan bir video hozir bugun qarsam 68 ming qatimdan ko'proq ko'rilibdi. Yana birisi 26 ming qatimdan ko'proq ko'rildi. Bu ikkisi Uyg'urlarniki bolalarniki ochlikdan o'lib ketib qolgan ko'rinishlari. Bu kishilarni aytib jalb qilyapti. Shunga endi bu jihatda hammamizning besh ketyapti. Hozir mana bu yine bugun menga kelgan bir qism uchurlar bor vatan haqida. Buni sizlarga yetkazib qo'yay. Hozir shu virus sababi bilan kishilarni uyga sulayotgandan keyin ko'chalarda minib yurib kishilarni boshqarish yoki ancha-muncha mehmonxonaga yetkazib berish yoki kasallarni doktorxonaga olib borish degandek ishlarni qilayotganlarning hammasi Uyg'ur ekan, kadrlarning hammasi Uyg'urlar ekan. Boshqa millat yo'q ekan, Xitoy yoki boshqa millat yo'q ekan. Ondan keyin bularni qilayotganlar uyda taqib ketganligi uchun hech vaqt uyga qaytolmay shu ko'chalarda ish qilayotgan Uyg'urlar sirtda uxlaydi ekan. O'yinlarning ichida o'ndan bo'lib ashtaq bir ashlar yuz berib turibdi. Abatin G'uljida bo'lgan ba'zi falan deb qo'ydim. Balki
ses ketgan nonlarni to'kayotgan video ko'rinishlari bularni sizlarmi ko'rdinglar? Bu aslida G'ulji yeziridagi Uyg'ur dehqonlarniki qilgan ish ekan, shular nonlarni yiqib shahardagilarga avatgan ekan. U nonlarni ko'pinchisi Xitoyga ketibdi. İşib qolganlar buzilib, amiz tashlanibdi. Buniki ba'zi videolarini ko'rdik. Andan keyin bu ko'chalarda yurib bu ishni qilayotganlar Uyg'urlar bo'lganligi uchun bu ig'ir darajadagi naqshlarni ko'rib, ancha-muncha norozilik bildirgan kadrlarni tutib ketib turibdi hozir. Shunga Uyg'urlar uchun bu ishlarga qarata hech qanday norozilik bildirish imkoniyati yo'q ekan. Andan keyin kasal tez tarqalib ketib turibdi. Hozir bo'lgan bir ig'ir ahvol nima desanglar, mushqatimki karantin qilish ishi boshlanib bir haftadak o'tgandan keyin har kunsi kechda soat 10:30dan boshlab atgangachilik shu suloqdagi Uyg'urlarni chiqib xirson qildik deb virus yuqlandimi tekshiramiz deb shunaqa ishlarni qilib ekan. Bu ishni 2 haftada qilibdi, undan keyin to'xtab qo'yibdi. Mush to'xtagandan keyin uyida suloqda turayotgan Uyg'urlar nayt ig'ir darajada kasallik kelib turibdi. Ketib qolganlarmi bak ko'pga. Bo'libmi Urumchi, G'ulja, Cho'cha qatorliq rayonlarda. Bu 20 kunda uydan chiqmasa, hech qanday odam bilan ko'rishmasa, nima uchun bu kasal bo'ladi? Hozirgi vatandan kelgan ba'zi ma'lumotlarga asoslanganda Xitoylar shu virus yuqumlandimi tekshiramiz deb Uyg'urlarga qasdan ba'zi bir yangi viruslarni yuqumlantirib, shu orqali Uyg'urlarni ishlatib turib tajriba qilatamdikan degan faraz bor. Mana kelgan uchrashundaq. Ashtaq bo'lib bu ishlar o'tirib chiqqandan keyin hozir hukumat endi bu kasallar suv turbisi va junda turbilar orqali tarqalib o'tibdi deb shuni otib qo'yib o'tibdi hozir. Bu mana yaqindagi bir qancha kun ichida bo'lgan gap. Uyga sulalliq turib 20 kunda kasal bo'lib ketsa, buni suv turbisidan va junda turbilardan yuqdi deb ashtaq deb uqta qoldiribdi xalqqa. Lekin mana vatanda kelgan uchurniki o'zida deyilishicha bu Xitoyniki cho'ng hilimikari bo'lishi mumkin. Bular shu kishilar yuqumlandimi yo'q tekshiramiz degan bahona bilan Uyg'urlarga yangi viruslarni yuqumlantirib tajriba qilyotdi deydi. Shunga hozir ulkit bog'alarniki ichida ashdan ulkit bog'alar ko'p, binodan sakrab o'layotganlarmi ko'p, 3-xildikisi kasal bo'lib ulkit bog'alarmi ko'p, bolalar bor buning ichida. Qattiq qizib, gel og'rib, ulkit bog'alarmi ko'p. Og'rib qolganlarga hech qanday dori yo'q. Bilayotgan dori yo'q. Ashta boshqa bu ishlar umumyuzlik hozir 100 berayotdi Uyg'urlarga. Ondan keyin Uyg'urlarni uygulayotganligi uchun nurg'un chorvalar o'lib ketyapti. Buning videolarini chiqdi yaqinda ijtimoiy tarmoqlarga. Men uni Twitterga chiqarib qo'ydim. Ondan keyin Aydın degan mahalla, meningki bilishimcha bu G'uljining bir mahallasi bo'lishi mumkin. Shu yerga nayta ko'p sondagi Uyg'ur Xitoy askarlari kelibdi. Bir mahalladagi binolardan Uyg'urlarni kechida mashina biz tutib ketdi deydi. Shu bir qancha kun ichida bo'layotgan ahvol. Bu nima ahvol? Buni bilib bo'lmaydi. Xitoylar nima qilyapti deb bilib bo'lmaydi. Ondan keyin menga kelgan yana bir uchur hozir shu turmalarga sulinib ketgan Uyg'urlar. Bularniki ba'zilarga uqtirilibdi. Keyin turmadan chiqadigan chaqda har bir odam beshiga o'zi yoki oilasidagilar 200 ming yoki 300 ming so'm Xitoy puli to'lamasi bo'lmaydi ekan. Bu hozirgi bu paraz hozir Xitoy hozir og'ir darajada iqtisodiy krizisga duch kelyapti. Hükümetin qo'lida pul qolmaydi. Ashta bu boshqa turmaga solingan Uyg'urlardan mana pul o'ndirib olish bir plan o'xshaydi. Xabarimizda bo'lgandek hozir turma lagerlarda yetayotgan Uyg'urlarning soni 3 milliondan oshadi mening hisobimda. Ashta bu boshqa bu ishmi o'tirib chiqibdi. Uqtirilibdi ba'zilarga bu ish hozir. Ishqilib ahvol shundaq. Ashta bu boshqa chet eldagi Uyg'urlar shu yaqinqi bir mezgil ichida
barliq boshqa ishlarni to'xtatib, qo'limizdan nima kelsa, mush vatanda bo'layotgan mush qirg'inchilikni to'xtatish yo'lida ish qilsak, o'zimizga yig'in ichib, o'zimizga davo qilib qildigan quruq foydasi yo'q ishlarni to'xtatib, qilayotgan pullarni isrof qilmay, shu hozirgi uyg'urlarning beshiga kelgan fojiani to'xtatish jihatida bir ish qilsak. Endi manda ishni qilaylik deb bir unumli chora yo'q. Hozir qadar hammamiz ko'rib keldik. Uyg'ur masalasiga kelgan joyda xalqaro ancha harakat qilmaydi yoki intan asta harakat qildi. Hozir qadar bo'lgan ishlar yig'in, doklad, seminar, ondan keyin Uyg'ur sudiniki hukmi, BDTniki Xitoy tasdiqlagan doklad degandek narsalar. Lekin amaliy tadbir yo'q. Bu yerda qarindoshlar diqqatimizni hozir bo'layotgan fojiani to'xtatishga qaratishimiz kerak. Xitoyga ziyonni to'ltish emas, Xitoyni jazolatish emas. Xitoyni jazolatgan bilan o'lib ketgan Uyg'urlar tirilmaydi. Bu o'lib ketaverdi. Hozir o'lib ketaveryapti hozirmi. Shunga biz har bir ishni qilgan chog'da mush ish hozirgi Xitoyni elib berayotgan zulmni to'xtatishga foydasi bormi yo'q? Motarga qarasak. Menimcha bu oldingi bir qancha kun ichida Twitterga men aytib ko'plagan videolarni chiqaryaptim, inglizcha tushuncha yozib. Ashta qilsam bir qism kishilar videodagi uyg'urcha gaplarni tarjima qilib berish imkoniyati bormi degan narsani so'rayotdi. Aslida qilgan ish ma'oti. Mana shu pul xashlab quruq yig'inayotgan pullarni aslida inglizcha biladigan kishilarni tashkillab Uyg'urlar ichidami bir cho'ng tarjimonlik harakati epirish kerak aslida. Xitoylar qilyotdi buni cho'ng tarjimonlik harakati deb. Uniki nihoyatda cho'ng unum bo'lyotdi. Xitoyniki medialardagi g'arbga hujum qiladigan, g'arbni ayblaydigan saxtapazlik, yolg'onchilik mazmuni qilgan narsalarni inglizchaga tarjima qilib taqtyotdi Xitoylar. Cho'ng tarjimonlik harakati deb. Hozir Uyg'urlar uchun vatandan kelayotgan shu videolar, shu uchurlar ashlarni inglizchaga tarjima qilib dunyoga taqtish kerakdi. Maaşın ünüm batı. Bir yığından başka özümüzün aldaydigan xabar bo'lish qiymetidan boshqa hech qanaqa qiymati yo'q yig'inlarni oshmay, aslida maaşını qilish kerakdi. Mushning sar bir o'yinib baqsaq amalan. Men o'zim tirishyapman. Men birlik kishi qancha tirishsammi. Shunga bu ishlarni jaraq qadam qilish kerak. Aslida ma qildigan ishdi. Vatandagilar jindan tuyib o'ziniga tutilganligini bilib turib, yana shu videolarni ishlab, yana shu ishlarni sirtqa taqtishga tirishyapti. Mening farzimcha hozirgacha video ishlab taqatgan ashu qarindoshlarningki hammasi yo'qolib ketishi mumkin. Burunqilar yo'qolib ketgan. Burunqi menga video o'tgan kishilar asosan yo'qolib ketdi yarq. Ashta bo'g'ashqa chet eldagilar biz nima ish qilib olaymiz? Men burunmi degan vatandagilar uchun chet eldagi Uyg'urlar nijot yulduz. Vatandagilar aşağı deb o'ylaydi. Vatandagi Uyg'urlar chet eldagi Uyg'urlarni bizni qutqizadigan nijot yulduzimiz chet eldagi Uyg'urlar deb o'ylaydi. Shunga biz chet eldagi Uyg'urlarni nima qilyapmiz? Bu to'g'riliq hozir hammadan o'ylanadigan vaqt keldi. Shunga aytaman degandek, biz talabni o'tirib qo'ygan vaqtida Xitoyni jazolab bergan emas, Xitoyni to'xtat. Doklad yig'in emas, tadbir ol, amaliy tadbir ol, Xitoyni to'xtat degan muojatga kuchishimiz kerak. Shu nimeniki bu qatim BDT chiqqan dokladning ichida Xitoyniki lagerlar taqaldi degan gapni deganligi bor. Xitoylar lagerlarni taqib etgan bo'lsa, nima uchun chet el bilan bo'lgan telefon yo'lini ochmaydi? Nima uchun chet el bilan bo'lgan kishilik aloqa, kishilik munosabat, kishilarniki berishi Sharq Turkistonga bu yo'lni ochmaydi? Biz chet el hukumatlari va xalqaroga arzimizni degan vaqtida mushkaplarni deyishimiz kerak. Xitoylar nimadan qo'rqidi? O'zi dabdi qo'yna. Lagerlarni taqab bo'ldik deb. Ochtaq turib, nima uchun bizniki telefon yo'limizni ochmaydi? Hozir bizga 6 yil bo'ldi vatandagilar bilan aloqalasha olmag'ili.
mush narsani deyish kerak. Vatanimki ishlarini alışmışlıkday. Andi ma yaqinda chiqqan yana bir cho'ng xabar tunugun Angliya podshosi Elizabeth xonim 96 yoshida o'lib ketdi. Bu tunugun bilgan dunyodagi eng cho'ng xabar bo'tdi. Bu xonim 1996 yılı olsa 1920 yılları tug'ilgan, shu vaqtlarda tug'ilgan, 22 yoshga kirganda podsho bo'lgan. Angliyada hozir qadar podsho bo'lgan ayollarning 3'ü bor. Bu Elizabeth degani shu 3-inchisi shu ayolchilikki. Andan eng uzun podsholik o'rnida o'tirgan ayol 70 yil o'tiribdi podsholik o'rnida. Bu ayolniki dunyoga bergan ta'siri yaxshi. Angliyadagi podshohlik tuzumi bor xabarlanadi. Podshoniki amaliy huquqi yo'q. Lekin simvollik o'rni bor endi. Ondan yana nurg'un kichik davlatlar bor. Angliya podshosini o'zining podshosi deb hisoblaydigan. Shu davlatlarda Angliya podshosiniki nimasi bor? Vakili qatorliq. Ashtaq ishlar bilan dunyodagi kishilarni ittifoqlashtirish jihatda bu xonimniki roli nihoyat cho'ng bo'lgan. Ondan bu bir tarixiy zot endi. Ikkinchi dunyo urushi mezgilida Angliyaniki bosh ministri Winston Churchill davrida bu xonim Angliyaning podshosi endi. Bu ikkisining alohida munosabati bor. Mushta bir tarixiy zot bo'lganligi uchun bu xonimniki vafoti dunyoni biroz titratdi. Bu xonim hozirga qadar Angliyaga bosh ministr bo'lgan 15 odam bilan bilishlar beqibdi ekan. 15 odam. Qiziqadiganlar bu xonimniki hikoyasini ko'p osanlar bo'ladi. Ko'p kinolar bor bu xonimniki. Elizabethniki cho'ng dadasi burun cho'ng dadasi Angliyaning podshosi bo'lgan. U podshodan ikki o'g'il ko'rgan. Elizabeth kichik o'g'liniki qizi. Bu aslida qoida bo'yicha cho'ng o'g'li podsho bo'lishi kerak. Lekin bu podshoniki cho'ng o'g'li irilib ketgan bir to'l xotinga kuyib qilib, shu xotin bilan to'y qilish munosabati sababidan podshohlik o'rnidan voz kechgan. Voz kechib xotin bilan to'y qilgan. Bu Angliyaning qoidasida mana qoidalar bor ekan. Bu ayollarni shu nima podshohlik sistemasidagilar belgilab turadigan bo'lib, to'l xotin bilan to'y qilsa bo'lmaydi ekan. Lekin u kishi shu ayolga kuyib qolganligi uchun podshohlik o'rnidan voz kechib shu ayolga to'y qilgan. Bu jihatdan kino bor. Ko'p osanlar bo'ldi, nihoyat ta'sirlik. Bu haqiqiy muhabbatniki, haqiqiy bir ayolga kuyib qilishniki qanday bo'lganligi haqidagi hikoyalarni tasvirlaydigan bir kino. Shu sababdan u podshohning cho'ng o'g'li podsho bo'lolmay ikkinchi o'g'li podsho bo'lgan. Lekin bu ikkinchi o'g'li nihoyat ig'ir darajada tomoq chekadigan ashna bir odam bo'lib, 56 yoshga kirgan chog'da kasal sababidan tugab ketgan. Tugab ketgan vaqtida Elizabeth around 21 yosh. 21 yosh bir yil o'tgandan keyin shu Elizabeth podsho bo'ldi. Endi ikkinchi o'g'liniki boshqa bolasi yo'q. Shu Elizabeth bilan bo'lganligi uchun Elizabethniki podshohlik o'rni burilib bekitilib ketgan endi. Shuning bilan 22 yoshida podsho bo'lib, shuncha uzun davr surdi. Mana hikoyalar bor. Elizabethniki shu yangi podsho bo'lgan vaqtidagi qilgan ishlari to'g'ri kino bor. Ko'p osanlar bo'ladi. Ishqilib bu xonim garchi Angliya nurg'un joylarni mustamlika qilib olgan bo'lsa-mu, shu mustamlika qilingan davlatlardagi xalqlarniki olqishga erishgan xonim bu. Adolatparvarlik jihatdan ashta bir hikoyalar bor endi. Buni men boshqa deb qo'yay. Endi Amerikaningki ahvollari to'g'riliq yaqinda pek cho'ng xabarlar yo'q. Umuman qilib aytgan chog'da Amerikan ahvoli yaxshi emas. Bo'libmi Amerika xalq ichidagi parchalanish intayin eg'ir hozir. Ondan keyin ishlar biroz yomon tarafga qarab taraqqiy qilyotdi. 11-oyda yarim muddatlik saylan bo'ldi. Bu Amerikaning hozirgi prezidenti saylanishdan burun
men Amerika xalqini ittifoqlashtirgan prezident bo'laman deb o'tirgan shuarlarniki birisi shuti. Lekin hozir Amerika xalqini ikkiga bo'ladigan prezident ekanligini isbotlab hozir shu darajada nayti ig'ir, nayti bek nachar ishani qilyotidi. Buniki qilgan bir ishi yaqinda bu Amerikada MAGA hareketi degan bir harakat va MAGA degani Amerikani qaytadan bir ulug' davlat qilish. Make America Great Again degan MAGA deydi qisqartib. Bu kishi yaqinda qilgan bir so'zida MAGA felsefesi ameliyatda yerim faşizm felsefesi degan gapni o'tirg'i dedi endi. Mashtaq deyish orqali Amerika xalqiniki yerim faşizmchilarga chiqaryapti bu odam. Ashta bo'g'ashqa kishilarda hozir intayin qattiq achchiqlanadigan, norozi bo'lgan kayfiyatlar o'tirib chiqyotdi. Bu ish qaysi tarafga qanday taraq qildi bundan uqilolmaydi. Men qilib aytgan chog'da men hozir asosan Amerikaning xabarlarini ko'rmaydigan bo'lib qoldim. Balki hech qanday bir ijobiy energiya bo'ladigan narsa yo'q. Hozir yaqin yuz berayotgan ishlar to'g'riliq. Nima so'zlasam üzülüp qapti. Men to'g'ri diqqat qilmay azroq so'zlab ketdim ayna. Nima bo'ldi uqmadim bunda ishlar bo'lib baxmagan burun. Davomini so'zlay. Bu YouTube chiqargan vaqtida men bu ikki videoni ikkisini ulab bir qilib chiqaraman. Shunga shuni deb qo'y. Miyada ikki parcha bo'lib qolgan bo'ldi Facebookda. Abiyetten Amerika'nın işini so'zlayotganimda to'xtab qoldi. Endi bu yaqinda Xitoyda ikki cho'ng xabar bor. Uning birisi Xitoydan ig'ir darajada yer tavridi. Ig'irroq yer tavriga yaniki birisi Tibetliklarniki bir avtonomiya oblasti ekan. Bu yerda 6,6 bal yer tavrabdi. Uniki Xotan bilan bo'lgan orlig'i 40 kilometr keldi ekan yaniki. Xotanga xili yaqin ekan endi. Ondan keyin Sichuandami ig'ir yer tavridi. Xili ko'p odamlar o'lib, binolar o'rilib degandek. Hozir Sichuandami odamlar suloqda bo'lganligi uchun binolar tavriga vaqtida hali sirtga chiqolmay, naytda ichinishli ahvollar yuz berdi. Xitoyniki qilgan yana bir naytda ichinishli ishi ashaga yordamga borgan kishilar naq maydonga yordam bog'ili yetib borgan vaqtida darhol odamlarni qutqizishga sanmay bularni. Ularni virus juqdimi juqmadimi deb tashvish ishini oldida qilib degandek. Naytda bir hem külkülük adam külüşlerini yoki yig'ilishini bilolmaydigan ishlar yuz berdi Sichuandami. Bu bir cho'ng xabar mana shu kun ichida yer tavrash bilan munosabatlik bo'layotgan cho'ng xabarlar. Yana bir cho'ng xabar Xi Jinping O'rta Osiyoga ziyoratga chiqmoqchi degan xabarlar tarqalyotdi. Bu xabarni g'arbliklarmi berdi? Rossiya bekroq beryotdi. Lekin Xitoy bermayotdi bu xabarni. Shunga bu ish rost yuz berani bermamni uqmaymiz. Uning mazmuni nima ekan desanglar, 14-yilda Xi Jinping Qozog'istonga bordi ekan. Undan keyin O'zbekistonga berib, Shanxay hamkorlik tashkilotiniki yig'iniga qatnashdi ekan. Shu jarayonda Rossiyaniki prezidenti Putin bilan ko'rishdi ekan. Bu xabarning o'zi shu. Lekin rost shunaq bo'landi bo'lmamdi, har xil ikki tarafda hozir farazlar bor. Endi nima shu bunday bo'ldi degan chog'da Xitoy 10-oyniki aslida bu bir cho'ng xabardi. Xitoylar o 20-chi Xitoy Kompartiyasining 20-chi qurultayini ochilgan vaqtni bekitdi. 10-oyning 16-kuni deb bekitdi. Bu qurultayda hozir Xi Jinping yana qayta taxtda turaverish shu plani bor bo'lganligi uchun bundaq cho'ng ishlarning oldida Xitoy rahbarlari odatda chet elga ziyoratga chiqmaydi. Sababi nima desa, chet elga chiqib qolsa siyosiy o'zgarish yuz berib, taxtdan qo'rqib qolgan ahvollar bor. Bu tarixda xili ko'p bo'lgan. Mayli Xitoy tarixida bo'lsin yoki dunyoda bo'lsin, bu narsa ko'p bo'lgan. Bo'lib Xitoylarda bu ishni ig'ir. Ashta bo'lganligi uchun
Xi Jinping'niki O'rta Osiyoga berishi mumkin emas degan farazlama bor. Endi agar berib qolsa, bu ish ikki cho'ng ikki ishdan darak beradi. Uning birisi hozir Xitoy bilan Rossiya mana shu iqtisodiy va harbiy jihatdagi munosabatni yana bir yangi pallaga ko'tarishga ehtiyojli. Bulupmu nima Xitoyniki ikki narsaga bak cho'ng ehtiyoji bor. Uning birisi ochliq, ikkinchisi energiya manbasi. Mush ikki ishda hozir chet el boshqa davlatlar Xitoyga nisbatan nurg'un cheklash siyosatlarini yurgizayotgan bo'lg'achqa, Xitoy bu narsalarni Rossiyadan ola oladi. Rossiya bo'lsa, yenik sanoat buyumlari va harbiy buyumlar jihatda Xitoyga bak ehtiyojli hozir. Aştaq boğaşqa andi mushu Shanghai hamkorlik tashkilotiniki yig'inini bahona qilib turib, Xi Jinping bilan Putin ko'rishib, bu ikki davlat o'tirisida bir qator muhim kelishimlarni tuzish mumkin. Bu bir sabab agar Xi Jinping berib qoldi desa. Men 2 soat degandim. Ikkinchi bir narsa bu ish bo'lib qolsa agarda bu yana bir narsadan darak beradi. U bo'lsa-mu Xi Jinping'niki taxtda turaverishi kapolatga ega bo'ldi degan narsadan darak beradi. Agar Xi Jinping'niki tayyorligi u darajada bo'lmagan bo'lsa, O'rta Osiyoga borolmaydi. Kelar oyda 20-qurultay ochilgan bo'lsa, bu oyda O'rta Osiyoga borolmaydi. Bu ishdan darak beradi. Shunga bu bir xabarni, bir ishni mushtarak tushunsak bo'ladi. Endi Tayvancho degan masala bor. Men Tayvanning masalasida to'liq burun sizlarga hali tafsili tushuncha bergan. Tayvan Xitoyga hujum qila olmaydi. Ikki cho'ng masala bor bu yerda. Birisi Xitoyniki Tayvanga hujum qilsa, taltukus Xitoy Kompartiyasiniki og'dirilganligini biladi bola. Aniki armiyasimi ko'ringandek undaq yomon emas. Xitoyda hozir chiriklashish intayin og'ir. Armiya ichidami shu. Çünkü kişiler asasen pulunu tunuydu, onu başka neslerini tunumaydı. Bu Xitoy Kompartiya hakimiyeti için üzerine canını kurban kılıp durup işlediği adamlar köpemez. İşte bu başka bu bir amil. İkinci bir amil, Xitoy emeldarlarının chet eldeki puli ve tuqalları intayin köp. Eğer Xitoy Tayvan'a hücum qilib qalsa, bularniki mal mülkleri to'ntulup chet eldeki tuqalları görevga ilinishi mumkin. Bunu obdan biladi. Şu urtuqallarını bilan chet eldeki pul dunyolarını Xitoyga qaytarib ekilish ishlari tugab tamomlanmaguncha Xitoy Tayvanga tajovuz qilmaydi deb o'ylayman. Shunga bu jihatda o'zgarish yo'q o'zimning ko'z qarshida. Men ishda qarayman. Endi sizlarga deb qo'yadigan yana bir ish, bu Uyg'ur Project Fondi chiqarayotgan oylik tor jurnali, Uyg'urlar degan tor jurnaliniki 34-soni yaqinda e'lon qilindi. Bundan paylanında hem kağıt takıt koyuyorlar. Bu jurnal için kuch chiqarayotgan barliq qarindoshlarga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Ular kecha kunduz ishlayotdi buni qilish uchun. Yana bir ish ehtimol Facebook'tan ko'rdinglar. Men yaqinda Amerikaniki sharqiy shimoliy qirg'iqqa bir berib keldim. Aslida oylik bo'yicha borgandim. Bir ish uchun bordik u yerga, bir faoliyat uchun. Şu bahane bilen Massachusetts, Rhode Island, Connecticut degan shtatlarni biroq aylanib keldik. Nima men MIT degan donliq universitetga bordim. Burimi borgan, men bir qatim berishim. Ondan keyin Connecticutdagi Yale University, bu bir donliq maktab. Amerikadagi nurg'un prezidentlari shu yerda o'qigan. Doktor Yasir Qazim shu maktabda o'qigan. O maktabga berib keldim, uni rasmlarini ancha chiqarib qo'ydim. Ondan keyin bir qism qarindoshlar bilan ozroqcha mehmondorchilik o'yin qildik endi, yo'q borgandan keyin. Shu yerda chaqan bir dutaning videosini Facebookga chiqarib qo'ygandim. U video meniki leksiyalarimdan bahroq olqishga erishib ketdi. Hali ko'p kishilar yoqtirganda qiladi. Ishqilib bu qatim safarda men his qilgan yana bir narsa Uyg'urlar ichida yuqori darajalik texniklik kasbiy o'rinda ishlaydigan doktorlar ko'pkan. Bu qatim yana bir qancha yangi qarindoshlar bilan tanishdim shu safar jarayonida.
Şunun bilan kallamga bir iş geldi. Biz Uyg'urlar hozir eng dunyodagi eng ig'ir irqiy qirg'inchilikka uchrayotgan bir millat. Nüfusimiz bek ko'p emas, lekin biz qandaqdir bir kasal ko'psa emas, insoniyatning taraqqiyotiga cho'ng to'plarni qo'shayotgan bir millat hisoblasak o'zimizni qat'iy xatolashmay ekanmiz. Mushtaq yuqori darajali urlarda ishlayotgan Uyg'ur doktorlari oz emas ekan. Men shu turib o'ylab qoldim, agar mushtaq rasmiy yuqori darajali kasbiy urlarda ishlayotgan Uyg'ur doktorlarniki qisqacha tarjimonini Uyg'ur Project Fondiniki tor betiga inglizcha chiqarib qo'ysak, bu o'zimizni dunyoga tashqi qilish jihatdan cho'ng roli bo'ldi ekan deb. Ammo bu ishni qilganlik yo'q, hozir bilmayman nima ish deganda yana nurg'un qarindoshlar bor, o'z to'g'riliq uchurlarni to'g'ri chiqarib qo'yishni xohlamaydi. Bu Xitoyniki vashi siyosatdan kelgan. Men u qarindoshlardan ko'rmayman buni. Burun biz qilmoqchi bo'lgan boshqa ishlar bor. Masalan, bizniki tilim.org degan bir tor betimiz bor. Uyg'ur Project Fondiniki ostidagi. Bu ishlarga hozir u bu yerlarda ana til dars kurslarini ichayotgan, sinflarni ichayotgan shu sinflarniki amni ahvolini videoga olib, ash tor betiga qo'yib qo'yamiz deb o'ylaganman burun. Lekin bu ish bo'lmadi. Sababi nima desa, mayli muallimlar bo'lsin, mayli o'quvchilar bo'lsin, o'ziniki videolariniki torda turishini xohlamaganligi uchun bu ishni qilamadik. Ma Uyg'ur doktorlarning ishimi shunday xayrlik ish. Hozir Xitoyniki vashi siyosat tufaylidan bu ishlarni qilmayapmiz. Lekin ko'nglimizda san bo'lsin, boshqa hukumatniki hukumatlar bilan kurashayotgan, xalqaro tashkilotlar bilan kurashayotgan qarindoshlar mush narsalarni o'zimizdan bir kuchli tasmayisi sifatida ishlasanlar bo'ladi. Zarur bo'lsa, biz mush jihatda keyin bir yozma shaklda bir narsa tayyorlab, shularga bahsak bo'ladi. Uyg'urlar nonqep emas, kasal ko'psa emas, insoniyatning taraqqiyotiga to'p qo'shayotgan bir millat. Gerçi o'zimizniki nüfus bek ko'p emas, Xitoyniki ig'ir kamsitish siyosati ostida yashayotgan mushtaq tutsaqmi, lekin hozir dunyoniki eng oldida menayotgan nihoyatda muhim o'rinlarda ishlayotgan Uyg'urlar bor. Andan keyin Uyg'urlarniki ballari mana shundoq. Amerika, men bildigan Amerika, Yaponiya, Kanada, Yevropa mush davlatlarda Uyg'urning ballari eng dangliq maktablarda o'qiyotdi. Shunga bu jihatda bizning intan kuchli tasmayimiz bor. Shunga shu xalqaroliq tashkilotlar va chet el hukumatlari bilan ko'rishib ish yapayotgan qarindoshlar mush narsani esimizdan chiqarib qo'ymayli. Yana bir narsa men tilga qo'yadigan o'tgan qatim bir ishni Uyg'ur Project Fondi boshqarayotgan torbatlarini tilga olgandim. Men 3 torbeti bor debdiman. Uyg'ur Project Fondiniki torbeti, Uyg'ur axborot markazining torbeti, anikin tilim.org degan ana tilga bag'ishlangan torbeti. Undan boshqa bizniki kalnur.com degan qiz o'g'illarga loyiha tepishga yordam beradigan torbetimiz bor. Bu torbetimiz o'tganda tilga olmay qolibdi, men buni kechiringlar. Buni munoyati kuchab qilayotgan ishlarning birisi bu. Bu torbetimiz yaqinda qaytadan Xitoylarniki hujumga uchrab ketdi. Shunga shuni o'ngshab bo'g'ichilik oraliqda ancha uzilib qolgan ishlar yuz berdi. Buni bir qism qarindoshlar diqqat qildinglar. Bu biz hozir buni biz o'ngshimoqchi. Yaqinda o'ngshab ashta ishlar yuz bermaydigan bir holatga kelmoqchi. Xudoyim bursa, mush torbetiniki Uyg'ur qiz o'g'illariniki o'zaro tepishishida nihoyatda kuchli qurol bo'lib qolishini umid qilamiz biz. Uyg'urlarni saqlab qolish uchun oldindan Uyg'urlar to'y qilish kerak. Agar Uyg'urlar to'y qilmay, boshqalar to'y qilsa, shu vaqtning o'zidankin Uyg'urlikniki yerimi tugaydi. Lekin ulardan tug'ilgan bolalar bir 10%, 20% Uyg'ur bo'la olishi mumkin. Bo'lmasa bo'lmaydi. Shunga bu bek muhim ish. Bundan keyin to'y qiladigan yoki bolalar kichik ota-onalar mushjatki o'zimizniki bolalarga bo'lgan tarbiyani kuchaysak, Uyg'urlik engini kuchaysak, Uyg'urlar cho'qim Uyg'urlar to'y qilsin. Bu o'zimizni saqlab qolishdagi intayin muhim tadbirlarning birisi. Buni sal qarashga bo'lmaydi. Uyg'ur Project Fondi kalnur.com degan torbetini nihoyatda sog'lom davomlashtirishga biz butun kuchimizni kuchaymiz. Ondan boshqa bizniki Uyg'ur axborot markaziniki YouTube kanali bor, Facebook hisobi bor, Instagram hisobi bor. O'shaning hammasida hozir xabarlar
video programlarını takip atıdı bizim kardeşlerimiz. Nayet köp tirişip. Bana kelgen yeni bir talep bu hafta. Hazır Yaponiyadaki qarindoshlar 1000 saatlik Uyg'urcha ovoz sandini qurish projektiga intan kuch avatıdı. Şununla qandaq yordam qilish haqida videolar tayyorlandi, qo'llanmalar tayyorlandi. Men qo'llanmalarni, videolarni Xudoyim bilsa shu yaqinda o'zimniki Facebook'da chiqarib qo'yman. Andan tilim.org degan tor betimni chiqarib qo'yamiz. Bu pul ketadigan ish emas. Ozroq vaqtingizni olib ketadi. Bo'lsa mana bir to'p qo'shib qo'ysanglar. Mana bir yaxshi fursat bor. Uyg'urlarniki ovozini, Uyg'urlarning tilini saqlab qolishda shuniki bir rekord chiqib qoladigan ish to'g'riliq. Shunga buni pul ketmaydi. So'zlaydigan yoki o'qiyalaydigan qarindoshlarning hammasi qilaydi bu ishni. Bo'lsa mana bir yordam qilib qo'ygan bo'lsanglar. Anikin eng oxirida deydigan bir ishim, Yaponiyada bir yigit bor. Uyg'ur bilan to'y qilib qolsam deydigan. Bu yigit agar to'y qilib Amerikaga kelib yashasimi, uni xohlaydi yoki boshqa yerdagi Uyg'urlar bilan to'y qilib Yaponiyada yashashni xohlaydi. Yaponiya to'g'risi bor o'ziniki. Agar mushayatda mushtlashdan o'ynayotgan qizlar bo'lsa, men bilan aloqa qilishinglar. Endi bizning uylanishida hozirmi nayt an'anaviy ko'z qarash bilan qizlar o'g'illarni o'zi tashabbuskorlik bilan izlamaydigan ahvollar eg'ir. Hozir chet elda endi qiz yigitlarniki o'zaro tunish fursati intayin oz. Ashta bo'lganligi uchun meningcha bu jihatdagi an'anaviy qarashlarni biroz o'zgartirishimiz yaxshi. Zarur bo'lsa qizlarni tashabbuskorlik bilan o'tirib chiqaveringlar. Buning hech qanday aybi yo'q. Bo'libmi chet ellik bilan to'y qilish qaragan chaqda bu qoidalarni buzish menimcha ko'p yaxshi amaliyotda. Shunga o'zimizniki xalqni orqamayli mushayatda tashabbuskor bo'laversanglar bo'ladi. Shunga agar mashqqa qiziqadiganlar bo'lsa, men bilan aloqa qilishinglar. Yaponiyaga kelib shu yashashni xohlasanglar. Bunu da men bilgan boshunchalik so'zlay. Bu hafta o'zimning ko'ngli ancha xotirjam emas. Bo'libmi shu bir qancha kunda yaqi vatandan kelayotgan xabarlar, videolar meni sizlarga o'xshashlarni aytib parishon qilyotdi. Bu ishlarga biz hamma shohid bo'lyapmiz, ko'p turyapmiz. Bu ishlar yuz beryapti. Xalqimiz o'lib ketib boradi. O'zimning farzicha biz xalqimizniki yerimdek nufusini olib qoldik. Mush 6 yilning mobaynida. Shunga hammamiz qo'limizdan keladigan hamshani qilib baqsaq, nishonimizni g'arb ellarining hukumatlari va xalqaro tashkilotlarni avashga keltirib, Xitoyni to'sishga qarasak, shu ish hozir birinchi darajada muhim biz uchun. Shunga mush jihatda hammamiz bir o'rtaq tirishibsak. Bu demasa, bugun boshuncha so'zlay. Klar qatim ko'rishcha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.